Assalomu alaykum, Qashqadaryo. Assalomu alaykum, Yakkabog' tumani Chaydari qishloq aholisi. Demak, sizlarni ko'p kuttirib qo'ymadikmi? Kutib qolmadilaringizmi? Ey, rahmat. Demak, mana biz keldik Chaydari qishlog'iga. Yorqul akamizni xonadonidanmiz, to'g'rimi? Mana shu akamiz Pahlavon Mahmud kanalidan Damas avtomobilini yutib olganlar mana shu akamiz. Siz Jo'rayeva Nargiza Hayitmurod qizi, mana shu Yorqul akamizni Egamberdi Yorqul akamizni oilasi, to'g'rimi? Mana sizga hozir mashina hujjatlarini beraman. Mana hujjatlari, mana тех pasporti va kaliti. Tabriklab qo'yamiz. Bor bo'lsin Damas. Yaxshi kunlaringizga mining.